Buvijon. Doim mana shunday xush makon bo'lsin, xonadoningiz nabiralar, aberalarga to'la bo'lsin. Bunaqa mana Ramazon hayit kuni qilmoqchi edik, bunaqa hayitlarni yana ko'pini ko'ring. 100 yoshlaringizda ham mana shunday nevaralar sizni qurshab olsin. Otajonim bilan sog' salomatlikda mana 85 yil bo'lgan bo'lsa, 100 yilliklar yubileylarni ham nishonlash nasib qilsin. Allohim bergan umrni hamisha mana shunday farzandlar, nevaralar qurshovida chiroyli tabassumlar ila o'tkazing. Doimo tabassumdasiz, shuning uchun ham hali 35-40 ga kirganda yosh ko'rinasizda. Otam sizni juda asraganlarda. Otajon, syurpriz yoqdimi? Ha, zo'r, zo'r, zo'r. Kutganmidingiz? Yo'q. Kutganimiz yo'q. Eng aziz inson dadam. Davlatim sulton dadam. Omon bo'ling baxtimga, jonim dadam, jon dadam. Yo'g'imda ham borimsiz. Tog'day xushviqorimsiz. G'ururimsiz, orimsiz, jonim dadam, jon dadam. Chopar har yo'lda otim. Tashvishi yo'q hayotim. Duolari qanotim, jonim dadam, jon dadam. Kamlarimni bo'ldirgan, qayg'ularim o'ldirgan. Uyim to'rin to'ldirgan, jonim dadam, jon dadam. Mana shunday farzandlarni doim uylarini to'ldirib, qalb qo'rlarini to'ldirib yuring, otajon. Bu farzandlarni bitta hozircha yorug'lik bo'lgani uchun salyutchamizni oxirida yoqamiz. Raqslarga navbat beramizmi? Beramiz, beramiz. Yoki tabriklab gapiradiganlar bormi? Yo'q, raqs. Kim? Ojoni. Barchalar boshlasin. Ojoni so'zga, ojoni. Ha. Tapchikish. O'zbekcha, o'zbek. Nechi? Nanajonim, nanajonim o'zgartiringlar. Iloyim. Behudajon. Gapiringlar. Bitta qolipdan chiqqan. Ha, Dugonjon, 85 yilliklaringiz bilan tabriklayman. Sizlarga uzoq umr tilayman. Sihat, salomatlik tilayman. Ana bu nabiralar orqasidan shunchalik nabira, bera, kabiralar ham bor. Xudoga shukur. Hammalaringiz baxtli bo'linglar. Hasbibijon bobojoninglar bilib, hamma mehr muhabbatga to'la bo'linglar. Dunyo turgancha turinglar. Nima orzu havaslaringiz bo'lsa, hammasi amalga oshsin. Dunyomiz tinch bo'lsin, darsimizga nom bo'lsin. Shuma tabriklaymiz. Shuma naqshidagi tomi jannatlar. Jannat ravi. Yo Madinaga. Ge, ge akun. Yo sherataga, yo sherataga tez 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 tez. Tez tez ana. Ana sherashas. Ana ina sherashas. Ge tabrina. Muxlisim, сердечно поздравляю. И букет любовь соберем. Bu nə dərddir, nə müsibət, nə bəladır çəkirəm. Üzülür ümidlərim, tək əcələ göz dikirəm. Bizim eşq bağçamızın gülləri soldu əbədi. Açmayır gözlərimin yaşını hər gün tökürəm. Baxıram cavanlara, hamı gülür, hamı danışır. Doğrudan maraqlıdır, həyat qaynayıb qarışır. Amma mən cavanlığımı sevgimə qurban ver. Yig'lama. Iloyim 125 kuni bunaqa bayramlarni ko'pishini ko'rib mahmud topsin sizga. Rahmat, rahmat. Bobodan yora ko'par. Yaxshi ko'ramiz sizni. Rahmat. Men ham yaxshi ko'raman seni. Yaxshi ko'raman. Mana bobom ham kelibdilar, yig'lama. Mana bobom. Bobomni ham tabriklang. Assalomu alaykum. Sevgili sizni farzandlaringiz eng yaxshi farzandlar, farzandlar. Dadajon, O'zlarini maqtanglar. tarbiya berganingizga rahmat sizlarga. Yaxshi yur. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Ishlaring yaxshimi? Ha, yig'lama, yig'lama. Yaxshi bo'lsang bo'ldi. Sog'lig'ing. Mana. Ana o'g'liz, ana o'g'liz. Mana. Uch kun Toshkent tarixchimi? Ha. Ha, mana Sardoring. Sardormi? Ha. O'g'ling. Iloyim 1-20ga kiring. Har yil shu paytda sizga bayramga shunaqa nimalar bo'lsin. Kunlar bo'lsin, iloyim. Sizga ham yaxshi niyatlarim hamroh bo'lsin. Siz ham har endi dunyo turklarga turing. Rahmat. Salomat bo'lgin iloyim. Sog' salomat kelgin bacham. Iloyim sog' salomat kelgin bachalaringni huzurini ko'rgin. Dunyo turguncha turgin bacham sana. Sog' salomat bo'lgin. Xayr. Azoblar. Mayli, rahmat. Mayli, yaxshi. Xayr, xayr.